Әке, бітен алаң, бітен малаң болышма, чындың ма? Арқам тұрған, ВБМ текстіл, миенгі қойу ағын, чындың ма? Хатырын есіден чықар олмаң. Джипті мәнәшетті ішіліп алдым ма? Джентіран мәнәшетті ішіліп алдым ма? Адды ішчі басамам, арлығымыз ор. Деме, ВБМ текстіл ішісі ма? Давай, чықай кірам, шарат, көресәлі. Есіне чықарышма. Чынек өлесәлі, лимарин, өткәндән кік. Бабыр автосалоны бар, чап тарапты ВБМ текстіл. Мінде қыр. Vataniga bog'imi, bog'i vashi chiroyligu. Vataniga bog'ammas, tushundingmi? Bu ishchilar bo'lgan sharoit, UBM tekstilda chatqa kirib o'tirib shunamgina bog'i, tushundingmi? UBM tekstil, zo'r tekstilda. Xullas qalam, bitta narsani esingdan chiqarishma, tushundingmi? Eshikni tortib uchga tushib olaman, qachonchilar degan narsa yo'q. Eshik hurmat, eshik o'zi seni hurmat qilib qo'yadi. UBM tekstil, hech qayerda kim ishlab bilyapsan? Kim? Opamiz, onamiz, singlimiz. Xullas qalam, qo'li gul, apukalarimiz, singillarimiz. Juda zo'r qilib, mashina qilyapti, chet ellik. Katta chiqarg'a kulishma. Qahlapog'a aytgin, nadrapog'a aytgin, narg'izapog'a aytgin, ishkaray bo'lsa dazmol qilgani, chavarchilikqa hamma ishlar bor. Mashinaga bizni ham ishga olib kirib qo'ying. Ishga olib kiraman, lekin mana bolani yaxshi tanishib olgin, tushundingmi? Assalomu alaykum. Mashina bilan iloji bo'lsa paxta, tosh, xullas nima bo'lsa qo'yish. Nimaga? Oylikni mashina bilan. Akamjonim, assalomu alaykum. Oylig'ini cho'zmaydi. Oylig'ini aytganlar. Sodiqa tanlab olsin demen. Oylig'ini vaqtida, oyligimi bo'ldi, oyma beradi. Ikki mahalli soqat, avtobus, xizmatlari, oborib olib kelishlar, ichkarida ishlar. Oila vaqtida belar. Davay bola, kir. Men shu yerda ishga kirdim, shu yerda qolaman. Mayli, qishloqdagilarga salom ayting. Yaxshi qolish. UBM tekstilda men ham qolardim, lekin qishloqdagilar kim bari? Joni yomon bo'lsin. Alyo, bermasang berma oyligimi. Boshingga yostiq qilib ol. Vaqtida oylik beradigan ishxona topdim.